Fransuz tilidan B1 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants, comment ça va? Ça roule, ça gaz, vous êtes en forme? Alors aujourd'hui on va aborder encore un thème grammatical, c'est imparfait. Alors si vous êtes prêts, on va commencer. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Bugungi mavzuyimiz bu imparfait mavzusi va bu o'tgan zamon. Va albatta fransuz tilida biron bir hikoyani o'tgan zamonda gapirib bermoqchi bo'lsangiz, biror narsani tasvirlab bermoqchi bo'lsangiz, siz albatta imparfaitdan foydalanasiz. Shuning uchun bugungi mavzuyimiz juda ham muhim. Endi tayyorlaning, ruchkalaringizni, daftarlaringizni olib, ekranlarni oldida o'tirib, xotirjam eshiting va albatta juda ham zo'r tushunib o'rganasiz deb o'ylayman. Tayyor bo'lsangizlar, boshladik. Alors, première question, comme toujours, c'est qu'est-ce que l'imparfait? Birinchi va eng to'g'ri savol, qu'est-ce que l'imparfait? Ya'ni imparfait bu o'zi nima? L'imparfait exprime et décrit des faits et actions dans le passé en soulignant le déroulement ou la répétition de ceux-ci. C'est le temps du récit en premier lieu dans la langue écrite. Yani imparfait nimani bildirar ekan? U aynan fe'lani, ya'ni faktlarni va action, ya'ni harakatlarni dans le passé, aynan o'tgan zamonda bo'lganini nima qilar ekan? Décrit qilar ekan, ya'ni tasvirlar ekan. Undan tashqari bu aynan ko'proq récitda ishlatilar ekan va langue écrite, ya'ni yozma, demak nutqda. Exemple. Har doimdek albatta misol beramiz. Quand il était petit, Lucas aimait beaucoup les gâteaux. Tous les jours, il faisait un gâteau avec son amie Florence. Pendant qu'il regardait la recette, Florence préparait la pâte. Il cuisinait le gâteau, puis il mangeait une part au dessert. Ya'ni biz bu yerda Lukani kichkina oldin kishiligida bo'lgan voqeasini ko'rdik. Kishiligida u o'z do'sti bilan gatolar pishirishni yaxshi ko'rar ekan va uni har kuni qilar ekan, ya'ni tous les jours qilar ekan va Luka retseptni, ya'ni demak qaraganda, regarder qilganda, Florence esa patni, ya'ni xamirni tayyorlar ekan. Keyin esa ular birga cuisiner, ya'ni pishirishar ekan va manger, yeyishar ekan. Va bu harakatlar o'tgan zamonda yana takror va takror sodir bo'lar ekan. Mana aynan bu imparfaitning mazmuni va demak shuni bildiradi. Endi albatta yana bitta juda muhim savolimiz bu quand employer l'imparfait en français? Ya'ni imparfaitni qaysi hollarda ishlatishimiz mumkin ekan? L'imparfait est employé en français dans les cas suivants. Ya'ni quyidagi demak hollarda. Description d'une situation dans le passé. Ya'ni biron bir situatsiyani o'tmishda ta'riflab bersak. Exemple. Quand il était petit, Lucas aimait beaucoup les gâteaux. U kichkina bo'lganida u gatolarni, ya'ni Luka gatolarni yaxshi ko'rar ekan. Yana bitta ma'nosi description de personne, commentaire, explication dans le passé. Ya'ni biron bir insonni, ya'ni personni yoki qanaqadir kommentariy, yoki qanaqadir explication, ya'ni tushuncha, tushuntirish berganda ham va bu hammasi o'tgan zamonda sodir bo'lganda biz o'shanda ham imparfaitni ishlatar ekanmiz. Mana bunga misol, Lucas était un enfant gourmand. Mana bu aynan Lucasni ta'rifi, ya'ni description. L'imparfait est employé en français dans les cas suivants. Encore quel cas? Ya'ni yana qaysi hollarda ishlatilishi mumkin ekan? Action habituelle ou qui se répète dans le passé. Ya'ni odatiy qanaqadir harakatlar yoki o'tmishda har doim takrorlanadigan, ya'ni se répète qiladigan aksiyonlar.
Masalan, tous les jours, il faisait un gâteau avec son amie Florence. Yani tous les jours, har kuni qilaverarkan, har kuni qilarkan. Yani bu harakat se répéter qilarkan. Endi keyingisi action qui se déroule simultanément dans le passé. Yani birdaniga sodir bo'lgan action ham bo'lishi mumkin ekan. Pendant qu'il regardait la recette, Florence préparait la pâte. Yani u retseptni ko'rarkan, bu esa pishirarkan. Yani tayyorlarkan. Ikkala harakat ham bir vaqtda bo'lar ekan. Unda ham ikkalasida ham biz imparfait ishlatar ekanmiz. Yani bu ko'rib turibdi retsept, bunisi xamir qilyapti, yana ko'ryapti, yana qilyapti. Yani ikkalasi bari-bariga ikkala harakatni ham bajarar ekan. Yana qaysi hollarda ishlatishimiz mumkin ekan? Insistance sur le fait qu'une action dure longtemps dans le passé. Yani qaysidir harakat demak uzoq vaqt davom etsa ham biz imparfait ishlatishimiz mumkin ekan. Il cuisinait le gâteau puis mangeait une part au dessert. Yani aynan o'shani pishirishar ekan va keyin yeyishar ekan. Shuning uchun biz bu yerda ham imparfaitni ishlatib ketyapmiz. Endi yana bitta savol, albatta biz qachon ishlatishni o'rganib oldik. Endi uni qanaqa yasaladi? Ya'ni comment conjuguer les verbes français à l'imparfait? Qanaqa qilib ularni conjuguer qilamiz? Hozir buni o'rganib olamiz albatta. Pour former l'imparfait, on ajoute les terminaisons suivantes au radical présent de la première personne du pluriel. Ces terminaisons sont les mêmes pour tous les groupes. Yani aslida imparfaitni yasash unchalik qiyin emas. Biz esingizda bor, prezent har doim aytardim, prezentni yaxshilab o'rganinglar, yodlanglar, albatta sizlarga as qotadi deb. Yani hozir mana aynan shu vaqt keldi, dami keldi. Yani sizga kerakli bo'lgan fe'lni prezent zamonida, ya'ni hozirgi zamonda birinchi shaxs ko'pli, esingizda bo'lsa, birinchi shaxs ko'pli bizda nu shakli. Nuga qo'yarkansiz va shu orqali o'zagini toparkansiz. Keyin esa imparfait qo'shimchalarni qo'shib chiqarkansiz. Mana bir nechta misollarni ham ko'ringlar. Masalan, birinchi guruh fe'li, aimer fe'li. Esingizda bo'lsa, nu shaklida nous aimons bo'lardi. Endi uni o'zagini topib oldik ko'rganingizdek, va nima qildik? Nuni olib tashladik, o'yinni olib tashladik, bizda o'zak paydo bo'ldi va unga imparfaitni qo'shimchasini qo'shib ketdik. Masalan, j'aimais, tu aimais, il aimait, elle aimait, on aimait. Nous aimions, vous aimiez, ils aimaient bo'ldi. Esingizdan chiqmasin, yuzon albatta qo'shish, chunki aimer fe'li bizda unlidan boshlagani uchun albatta nous, vous va il, elle ko'plik shakllarida biz z'ni talaffuz qilib ketamiz. Mana masalan, ikkinchi guruh fe'li, mana finir fe'li, ko'rganingizdek, mana xuddi shunaqa nous finissons qilib oldik. Nous finissonsda biz nima qildik? Nuni olib tashladik, o'yinni olib tashladik va bizda o'zak qoldi. Va unga mana yana qo'shimchasini qo'shib ketyapmiz. Je finissais, tu finissais, il finissait, elle finissait, on finissait, nous finissions, vous finissez, vous finissiez, il finissait, elle finissait. E'tibor beringlar, demak uchinchi shaxs ko'plik, ya'ni troisième personne du pluriel biz a, i, n deb yozamiz, lekin biz uni e deb talaffuz qilamiz. Endi qaranglar, bir nechta uchinchi guruh fe'llari. Masalan, dormir fe'li. Dormir fe'li esingizda bor, nous dormons bo'ladi. O'zagini topib oldik va yana tuslab ketamiz. Je dormais, tu dormais, il dormait, elle dormait, on dormait. Nous dormions, vous dormiez, il dormait, elle dormait bo'lar ekan. Yana bitta fe'limiz qaysi ekan? Bu vendre fe'li, ya'ni sotmoq fe'li. Nous vendons bo'lardi. Endi biz xuddi shunaqa o'zagini topib olib, je vendais, tu vendais, il vendait, elle vendait, on vendait, nous vendions, vous vendiez, il vendait va elle vendait qilib tuslab ketamiz. Ya'ni sotar edim degan ma'noda, yoki masalan dormir, uxlar edim va hokazo.
De nombreux verbes ayant une terminaison en IR appartiennent au deuxième groupe et se conjuguent comme finir. Yani esingizda bor, IRga tugagan fe'llar ular ko'p ikkinchi guruh fe'lga taalluqli va xuddi finirga o'xshab tuzlanadi. Ya'ni esingizda bo'lsa, ikkinchi guruh fe'llarida biz aynan hozirgi zamonda ko'plikda is qo'shamiz-da va undan keyin demak qo'shimchani qo'shib ketamiz. Shuning uchun mana masalan finirda hozir demak aytgandek nous finissons bo'lardi va o'sha finis shaklini olib unga imparfani qo'shimchasini qo'shib ketardik. Masalan, agar yana bitta misol beradigan bo'lsak, esingizda bo'lsa, masalan, choisir fe'li ham bu ikkinchi guruh fe'li. Mana choisir, nous choisissons bo'ladi va unda siz imparfada qo'ymoqchi bo'lsangiz, tuzlamoqchi bo'lsangiz, je choisissais, tu choisissais bo'lib ketadi. Mana bu esingizda albatta chiqmasin. Endi la particularité de cette conjugaison est l'allongement du radical au pluriel is. Parmi ces verbes, on peut citer choisir, réagir, réfléchir, réussir. Mana aynan bular. Et la plupart des verbes en IR appartiennent aussi au troisième groupe, les verbes qui appartiennent au troisième groupe plutôt, et qui ne se conjuguent donc pas comme finir, se conjuguent comme dormir. Parmi ces verbes, on trouve mentir, partir, sentir, sortir. Yani bu yana bitta eslatma. Hozir demak tablitsada ko'rganingizdek, agar 3-guruh fe'llari IR ga tugasa va ular albatta ikkinchi guruhga taalluqli bo'lmaydi va albatta u ikkinchi guruh fe'llarga o'xshab tuzlanmaydi va ular shuning uchun dormirga o'xshab tuzlanadi. Mana bulardan misol mentir, partir, sentir va sortir fe'llari. Endi le verbe avoir est régulier, seul être est irrégulier à l'imparfait. Yani esingizda bo'lsa, har doim men aytamanki, avoir va être fe'llari o'ziga xosliklari bor va hokazo. Ammo imparfaitda avoir ham hattoki regulierga kiradi. Ya'ni uni ham xuddi shunaqa siz présentning nous shakliga qo'yib, o'zagini topib tuzlaysiz. Faqatgina être-ni biz yodlaymiz. Aynan bu holda être bizda irrégulier. Mana ko'rganingizdek tablitsada mana avoir esingizda bo'lsa, nous avons bo'lardi. Mana xuddi shunaqa j'avais, tu avais, il avait, elle avait, on avait, nous avions, vous aviez, ils avaient bo'ladi. Être fe'li uchun esa biz faqatgina et o'zagini yozlab qolamiz va j'étais, tu étais, il était, elle était, on était, nous étions, vous étiez, ils étaient va elles étaient deb tuzlab ketamiz. Buni albatta yod oling. Ko'chirib, bu tablitsani ko'chirib, yaxshilab yod oling. Bu sizlarga juda ham ko'p hali kerak bo'ladi. D'accord. Particularité. Albatta o'ziga xosliklari. Les verbes en serre prennent au présent un cécédile à la première personne du pluriel. Cette forme est utilisée pour construire l'imparfait. Le cécédile remplace le C à toutes les personnes afin de préserver le son du C doux mise à part le première et deuxième personne du pluriel. Yani esingizda bor bir xil fe'llarimizda, birinchi guruh fe'llari, serga tugagan fe'llar ayrim hollarda, aynan bu talaffuz uchun kerak bo'lgan hollarda cécédile shaklini olardi. Agarki s'dan keyin uni k deb demak o'qilishga majbur qiluvchi demak tovushlar bo'lsa, unliklar bo'lsa, aynan shu hollarda olardi. Ya'ni buni biz imparfada ham saqlab qolamiz. Agar ketidan biz a, o yoki u demak harflarni ko'rsak, albatta biz xuddi shunaqa cécédile yozib ketamiz. Mana misol, exemple da lancer, nous lançons bu présentda esingizda bor, cécédile paydo bo'ladi. Aynan nous shaklida paydo bo'ladi. Lekin imparfada qo'shimchamiz e'tibor bergan bo'lsanglar, je, tu, il, elle, on va yana ko'plikda il bilan elle aynan a dan boshlanadi. A esa s'ni k deb talaffuz qilishga olib kelishi mumkin. Shuning uchun aynan shu holada biz cécédile ishlatamiz. Mana misolda ko'rganingizdek, je lançais, tu lançais, il lançait, nous
l'ancien chunki i bu aynan senisi deb talaffuz qilinadigan demak unligiga kiradi. Vous l'ancien yana xuddi shunaqa sessizili bu yerda bizga kerak emas. Shuning uchun biz uni ishlatmaymiz va il lance yana bu yerda a qaytib kelgani uchun biz sessizilni ham qaytaramiz. Tushunarlimi? Umid qilaman bu demak tushunarli bo'ldi deb. Agar tushunmovchilik bo'lsa, albatta izohlarda yozishni, savol berishni unutmang. D'accord. Endi yana boshqa fe'llar bor, esingizda bor. Bu les verbes en gère, masalan, oui, prennent au pluriel un e à la première personne du pluriel. Cette forme est utilisée pour construire l'imparfait. Le « et » se retrouve à toutes les personnes afin de préserver le son de « je », d'où mise à part de la première et deuxième personne du pluriel. يعني خود شناقة manger يعني البته بو yana o'sha talaffuz bilan bog'liq demak hollar mangerga o'xshagan fe'llarda xuddi shunaqa ö paydo bo'ladi, ö mue deyiladi, talaffuz qilinmaydi, faqatgina jni talaffuz qilishni saqlab qolish uchun ishlatiladi. Masalan, mana ko'rganingizdek, je mangeais, tu mangeais, il mangeait, o'sha ö mue paydo bo'lyapti. Biz uni yozamiz, lekin talaffuz qilmaymiz. Lekin nous mangions, vous mangiez da unga demak muhtojlik qolmaydi va il da yana qaytib keladi, il mangeait bo'ladi. Endi yana bitta particularimiz bor. Les verbes impersonnels falloir et pleuvoir qui ne sont employés que à la troisième personne du singulier ont l'imparfait à la forme suivante. Yani ikkita fe'limiz bor. Bu demak impersonnel, ya'ni shaxs bildirmaydigan shaxssiz fe'llar. Bu falloir, kerak, majbur degan fe'l va pleuvoir, yomg'ir haqida. Bular faqatgina uchinchi shaxsda ishlatiladi. Falloir shuning uchun il fallait, pleuvoir esa il pleuvait. Ya'ni yomg'ir yog'ar edi o'sha vaqtda. Shu holda ishlatishimiz mumkin. Bu fe'llarni albatta yod olishingizga to'g'ri keladi. Endi bir nechta mashq bajaramiz hozir sizlar bilan. Conjuguer les verbes à l'imparfait en choisissant la forme correcte. Demak, bu gaplarni hozir ko'chiring va o'rganganlarimizni qo'llagan holda tusling. En 1994, j'habite à Toulouse. Pendant notre enfance, nous jouions au tennis. Est-ce que tu finis toujours à 18 heures? Tous les jours, elle lui rendre visite. Vous allez souvent au cinéma. Ya'ni buni hozir ko'chirib tuslang. Bu yerda pauza bosib turing. Keyin esa o'zingizni tekshirib olish imkoniyatingiz ham bo'ladi. Masalan, en 1994, j'habitais à Toulouse. Pendant notre enfance, nous jouions au tennis. Est-ce que tu finissais toujours à 18 heures? Tous les jours, elle lui rendait visite. Vous alliez souvent au cinéma. Albatta, sizlar ham xuddi shunaqa tusladinglar deb o'ylayman. Mabodo xatolar bo'lsa, bu albatta qo'rqinchli emas. Shunchaki qaytadan ko'rib va o'zingizni yana bir marta sinab ko'ring. Yana bitta demak mashq. Complète les phrases en conjuguant le verbe à l'imparfait. Faites attention à un cas particulier de formation. Ya'ni bu yerda endi xuddi shunaqa imparfaitga qo'yishingiz kerak, lekin esingizda bo'lsa, biz particularitelarni o'rgangan edik, aynan shuni qo'llash kerak bo'ladi. Avant, il voyageait beaucoup. Est-ce que tu connaître ce chanteur? Il prendre le bus tous les jours. Il lire tous les matins les journaux. En 2005, avoir 15 ans. Ya'ni xuddi shunaqa ko'chirib, demak pauza bosib va keyin esa o'zingizni tekshirib oling. Masalan, nima bo'lishi mumkin? Avant, il voyageait beaucoup. Yoki est-ce que tu connaissais ce chanteur? Il prenait le bus tous les jours. Il lisait tous les matins les journaux. Et en 2005, j'avais 15 ans.
demak, men o'ylaymanki, albatta sizlarda bu javoblar demak to'g'ri keldi va o'zingizni tekshirib ola oldingiz. Endi esa mana bu mavzuni ham o'rganib oldik. Albatta, bu darsni yana qayta ko'rib, o'zingizni sining va barcha bilgan fe'llaringizni aynan imparfait zamoniga qo'ying va shug'ullaning. Hozir esa men sizlarga bon chance deb qolaman. À bientôt dans la prochaine vidéo. Madame Mulfina.